Joriy yilning 4-fevral kuni soat 17:50larda qurilishi tugallanmagan binoning 3-qavatida chaqnash sodir bo'lganligi haqidagi xabarni eshitib, holatni o'rganish maqsadida ijodiy guruhimiz bilan voqea joyida bo'ldik. Ma'lumotlarga qaraganda portlash sodir bo'lgan joyda 3 nafar fuqaro, yana 9 nafari esa transport vositalarida ketayotgan yo'lovchilar bo'lgan. Holat yuzasidan dastlabki tergov surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, gaz payvonlash ishlari 3 oy oldin boshlangan. 4-fevral kuni montaj to'liq tugatilib, sinovdan o'tkazilgan. Sinovdan o'tkazish vaqtida chaqnash sodir bo'lgan. Xonadonda gaz quvurining to'sqichi bo'lmaganligi sababli sizib chiqqan gaz natijasida chaqnash sodir bo'lgan. Bir nafar fuqaro og'ir, 11 nafar jabrlanuvchi o'rta og'ir tan jarohati olgan. Jarohatlanganlar Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Bukhara filialiga yotqizilgan. Shulardan 7-talarini gospitalizatsiya qildik. Ana shu 7-ta gospitalizatsiya qilingandan 5-tasi miya chayqalishi bilan o'rta og'ir ahvolda, hammasi esqushida olib kelib neyra reanimatsiya bo'limiga yotqizdik. Bitta bemorimiz to'g'ridan-to'g'ri o'sha haligi yonish o'chog'ida bo'lganligi uchun yuzi va qo'llari 35-40 darajali foizda kuygan. O'sha og'ir ahvolda umumiy reanimatsiya bo'limiga va bitta ko'krak qafasining yopiq shikastlanishi bilan zarb yegan, eshik haligi ochilib birdaniga urilganligi natijasida zarb yegan, lekin ichki a'zolar shikastlanmagan, o'rta og'ir ahvolda umumiy reanimatsiya bo'limiga yotqizildi. Qolgan 5-ta haligi jabrlanganlar, ular hammasi situatsionniy nevroz, ya'ni o'sha haligi qo'rqqan, berga kelganda o'sha ambulator yordam ko'rsatib ularga javob berdik. Holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Ayni paytda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.